Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Заказ pritsepim Boeing 2025 yil 12 mart kuni, xudo xohlasa, dastlabki qilib chiqaryapmiz. Bu Toshkent viloyati Bekobod shahriga. Bekobod shahriga jo'natyapmiz. Mana bizda aytganda TLC bo'ldi. TLCni borgandan qistiradilar. Mana tarafda pritsepda resorlar bilan 1 tonna 200 bemalol ko'taradi. Ramlari Schweller. Lacetti yangi balonlar bilan, krila baquvvat. Bu yerda mana kuzov nomeri, bu yerda bitkasi elektromontajlari bilan qilib berdik. Xudo xohlasa, borgandan keyin Damas парковка larni jo'natganmiz. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar, har xil turda pritseplarimiz bor. Buning narxi 10,5 million bo'ldi. Парковка ni jo'natganmiz Damasga. Damasga berdik. Taglari konteynerli, bort 40 sm, reshotkasi 70 bo'ldi. Mana, xudo xohlasa, ketyapti bu. Shular bo'lsa, jo'natyapmiz buni. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.